Xabar berib borayotganimizdek, Bishkek shahrida Turkiy davlatlar tashkiloti davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Yig'ilish kun tartibidan o'zaro siyosiy muloqotlarni mustahkamlash, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirish, ishbilarmonlik almashinuvlarini rag'batlantirish, madaniy-gumanitar aloqalarni yanada rivojlantirish masalalari o'rin oldi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Mamlakatimiz yetakchisi Turkiy davlatlar tashkiloti doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Turkiy davlatlar tashkiloti bugungi kunda shakllanayotgan yangi dunyo tartiboti va xalqaro institutlar tizimida o'ziga xos muhim o'ringa ega bo'lib bormoqda. Shu bois mazkur nufuzli tuzilma o'z oldiga ulkan maqsadlarni belgilagan. Bu o'zaro ishonch, do'stlik, yaxshi qo'shnichilik aloqalarini mustahkamlash, siyosiy, savdo-iqtisodiy, energetika, transport, logistika, moliyaviy va madaniy-gumanitar sohalarda mintaqaviy va ikki tomonlama hamkorlikni rag'batlantirish, har tomonlama va muvozanatli iqtisodiy o'sishga, ijtimoiy va madaniy rivojlanish intilishni kuchaytirish hamda aholi turmush sharoitini yaxshilash, fan va texnika, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat, yoshlar, sport sohalarida o'zaro hamkorlikni kengaytirish va turizm. Turkiy xalqlarining buyuk madaniy va tarixiy merosini ommalashtirish shular jumlasidan. Turkiy davlatlar tashkiloti o'zaro munosabatlar, qardoshlik, do'stona aloqalardan kuch olib, nufuzli tuzilmaga aylanib boryapti. Umumiy maqsadlarga yo'naltirilgan samarali hamkorlik tobora takomillashyapti. Zero tili, dini va ma'naviy qadriyatlari bilan uzviy bog'langan qardosh xalqlarning manfaatli tashabbuslari bugungi zamon shiddatiga hamohang bo'lmoqda. O'zbekiston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkiya tashkilotga a'zo davlatlar. Vengriya va Turkmaniston esa kuzatuvchi maqomiga ega. 2019 yildan buyon mamlakatimiz tashkilotning to'laqonli a'zosi sifatida ko'plab ilg'or tashabbuslarni ilgari surdi. Natijada tuzilma butunlay yangi rivojlanish bosqichiga qadam qo'ydi. Xususan, savdo hajmi ortib, hamkorlik mustahkamlanmoqda. Sanoat, transport, energetika, suv va qishloq xo'jaligi kabi sohalarda qo'shma yirik loyihalar samarali amalga oshirilyapti. Madaniy-gumanitar almashinuvlar faollashdi. Bugungi kunda bu yo'nalishlar Turkiy davlatlar tashkiloti homiyligida muvaffaqiyatli ishlamoqda. Xalqaro Turkiy madaniyat tashkiloti Turksoy Turkiy tilli xalqlar o'rtasidagi madaniy-gumanitar aloqalarni qayta tiklash maqsadida tashkil etilgan. Turkiy davlatlar parlament assambleyasi parlamentlararo aloqalarni mustahkamlash maqsadida tashkil etilgan. Xalqaro Turkiy akademiya Turkiy dunyoni o'rganish bo'yicha ixtisoslashgan xalqaro ilmiy markaz yaratish maqsadida faoliyat olib boryapti. Turkiy xalqlar madaniyati va merosi fondi Turkiy xalqlar madaniyati va tarixiy merosini tiklash, rivojlantirish hamda targ'ib qilishga qaratilgan loyihalarni ilgari surish bilan shug'ullanadi. Turkiy davlatlarining savdo-sanoat palatasi uyushmasi ishbilarmon doiralar o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash borasida faol rivojlanib bormoqda. Turkiy investitsiya fondi Turkiy davlatlar tashkiloti mamlakatlarida loyihalarni amalga oshirish maqsadida tashkil etilgan. Mamlakatimiz tashkilotning barcha a'zolari bilan strategik hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. 2022 yilda Turkiy sivilizatsiyaning yangi davri umumiy taraqqiyot va farovonlik yo'lida shiori ostida o'tkazilgan tarixiy Samarqand sammiti doirasida imzolangan hujjatlar hayotga izchil tatbiq etilmoqda. O'zbekistonning 2022 yilda tashkilotga raisligi davrida Turkiy davlatlar o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan 100 dan ortiq tadbirlar o'tkazilgani, muhim tashabbuslar ilgari surilgan, yangi tuzilmalar yaratilganini yaxshi eslaymiz. Shunday qilib, Turkiy nigoh 2040 konseptual dasturi asosda amaliy hamkorlikning yanada samarali mexanizmlari ishga tushirildi. Turkiy davlatlar kasaba uyushmalari tashkiloti, fazo tadqiqotlar akademiyasi, jo'g'rofiy kengash, qurg'oqchilikni bartaraf etish instituti, notarial idoralar uyushmasi faoliyat ko'rsata boshladi. Bir qator nufuzli global va mintaqaviy tuzilmalar, Birlashgan Millatlar tashkiloti va uning ixtisoslashtirilgan institutlari, Islom hamkorlik tashkiloti, Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengash, iqtisodiy hamkorlik tashkiloti bilan yaqin hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Qayd etish joizki, Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo davlatlar orasida aynan O'zbekiston unga raislik davrida alohida konsepsiya va harakatlar rejasini ishlab chiqish amaliyotini birinchi bo'lib joriy qilgan edi. Bu bizning mamlakatimiz amalga oshirgan ishlar haqida qisqacha edi. O'tgan yilning noyabr oyida
Astana shahrida tashkilotning Turkiy davr deb nomlangan 10 yillik yubiley sammiti bo'lib o'tdi. Unda davlatimiz rahbari yana bir qator tegishli tashabbuslarni ilgari surdi. Bunday amaliy natijador harakatlar esa xalqaro maydonda e'tirof etilib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Turkiy xalqlar oilasining birligini mustahkamlashga, Turkiy mamlakatlarning manfaatlari va qarashlarini xalqaro maydonda faol ilgari surishga qo'shgan ulkan hissasi uchun yuksak mukofot Turkiy dunyoning oliy ordeni bilan taqdirlangan edi. Va bu chinakam qardoshlik rishtalari asosida yangi bosqichga ko'tarilgan yaqin do'stlik va hamkorlik ramzi aslida. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning iyul oyida Ozarbayjonning Shusha shahrida bo'lib o'tgan transport aloqasi va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish orqali barqaror kelajakni qurish mavzusidagi norasmiy Turkiy davlatlar tashkiloti sammiti doirasida ham muhim tashabbuslar bildirildi. Umuman mamlakatimiz 2019-2024 yillarda Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo bo'lganidan buyon tashkilotning sammitlarida O'zbekiston prezidenti tomonidan tashkilot doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirishga qaratilgan 68 ta aniq tashabbus ilgari surildi. Bugungi kunga qadar 43 ta tashabbus amalga oshirildi va 6 tasi yakuniy bosqichda. Hozirda amalga oshirilayotgan tashabbuslardan 19 tasi Samarqand, Anqara, Ostona va Shushadagi sammitlarda e'lon qilindi. O'zbekiston mazkur tashkilotga a'zoligidan so'ng mamlakatimizda turizm, qishloq xo'jaligi, yoshlar siyosati, madaniy ma'rifiy meros, axborot texnologiyalari, temir yo'l transporti, xavfsizlik, ta'lim, sog'liqni saqlash, bojxona, ilm-fan va innovatsiyalar kabi sohalarda o'nlab yirik tadbirlar o'tkazildi. 2022 yilda Qo'qon shahri Turkiy dunyoning turizm poytaxti, Buxoro esa Turkiy dunyoning birinchi yoshlar poytaxti deb e'lon qilindi. Bishkek shahrida bo'lib o'tayotgan Turkiy davlatlar tashkilotining navbatdagi sammiti. Prezident Shavkat Mirziyoyevning mazkur tadbirda ishtirok etishi ekspertlarning ta'kidlashicha, ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish, Turkiy xalqlar do'stligi va qardoshligini mustahkamlashda muhim bosqich bo'lishi shubhasiz. Noyabr. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Qirg'izistonga keldi. Manas xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni Qirg'iz Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisi Aqilbek Japarov va boshqa rasmiylar kutib oldi. Turkiy davlatlar tashkilotining 11-chi sammiti Bishkek shahridagi Intimak o'rtada asosiy tadbirlar bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, sammit kun tartibidagi asosiy masalalar yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildirdi. Tashkilotga a'zo mamlakatlar yetakchilari xalqaro va mintaqaviy maydondagi dolzarb masalalar bo'yicha fikr mulohazalar yuritishdi. Shu bilan bir qatorda ushbu sammit doirasida savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy jozibadorlikni yanada oshirishga qaratilgan qator tashabbuslar ilgari surildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Bishkek shahrida Turkiy davlatlar tashkiloti davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisida ishtirok etdi. Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov raisligida o'tgan tadbirda Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart Toqayev, Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on, Vengriya bosh vaziri Viktor Orban va Turkiy davlatlar tashkiloti bosh kotibi Qubanichbek Omuraliyev ham qatnashdi. Kun tartibiga muvofiq tashkilot doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikning holati va istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Amaliy sheriklikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida sammit kun tartibidan kelib chiqib, bir qator ustuvor masalalarga to'xtalib o'tdi. Hurmatli delegatsiyalar rahbarlari, avvalambor go'zal Bishkek shahrida sammitimiz yuksak darajada tashkil etilgani va ko'rsatilayotgan an'anaviy mehmondo'stlik uchun Qirg'iz Respublikasi prezidenti hurmatli Sodir Nurgajayevich Japarovga samimiy minnatdorchilik izhor etaman.
So'nggi yillarda Qirg'izistonda barcha sohalarda olib borilayotgan jadal islohotlar va tub o'zgarishlarga hammamiz guvoh bo'lib turibmiz. Bugun tadbirimiz o'tayotgan ushbu muhtasham majmua ham bu so'zlarimizni yaqqol dalilidir. Mamlakatda siyosiy ijtimoiy barqarorlik ta'minlanayotgani, zamonaviy sanoat va infratuzilma obyektlari barpo etilayotgani, davlatning xalqaro obro'yi va nufuzi oshayotgani yaqin qardosh sifatida bizni cheksiz quvontiradi. Qirg'iz tomonining tashkilotimizda iqtisodiy integratsiya, umumiy taraqqiyot, raqamli kelajak va xavfsizlik yo'nalishlarida sheriklikni asosiy maqsad etib belgilangan raisligi davri muvaffaqiyatli o'tishiga tilakdoshman. Fursatdan foydalanib Qozog'iston Respublikasi prezidenti hurmatli Qasim Jamoat Kemelovich Tokayevni ham tuzilmamizda turkiy davr shiori ostida o'tgan samarali raisligi bilan chin dildan tabriklayman. Hurmatli hamkasblar, ming afsuski Ostona va Shusha shaharlaridagi uchrashuvlarimizdan keyingi vaqt ichida global geosiyosiy jarayonlar tobora murakkab tus olmoqda. Yetakchi davlatlar o'rtasidagi raqobat va ishonchsizlik muhiti keskin kuchaymoqda. Ziddiyat va urush o'choqlari ko'payib, turli xavf-xatarlar yanada ortmoqda. Albatta, bularning salbiy ta'siri va oqibatlarini davlatlarimiz har tomonlama sezib turibdi. Bu muammolar savdo, investitsiya, transport, energetika, qishloq xo'jaligi va boshqa sohalardagi qo'shma reja va katta loyihalarimizga jiddiy to'siq bo'lmoqda desam, bu ayni haqiqat. Tashkilotimiz doirasida siyosiy va xavfsizlik masalalarida muloqotlarni tizimli davom ettirish, umumiy manfaatlarimizdan kelib chiqib xalqaro muammolar bo'yicha yakdil va aniq pozitsiyamizni faol ilgari surish maqsadga muvofiqdir. Bu o'rinda gap eng avvalo yaqin sharqda davom etayotgan adolatsiz urush va kuzatilayotgan ikki yoqlama standartlar haqida bormoqda. Gaza sektori va Livandagi misli ko'rinmagan gumanitar fojiani tinch aholiga qarshi vayronkor hujumlarini, ayniqsa begunoh bolalar, keksalar va ayollar qurbon bo'layotganini hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Falastin qochoqlariga yordam berish bo'yicha maxsus agentligi faoliyatini cheklashga qaratilgan harakatlarni ham keskin qoralaymiz. Mazkur ko'p yillik nizoni yagona yechimi xalqaro me'yoriy hujjatlar va rezolyutsiyalarga muvofiq 1967-yildagi chegaralar asosida poytaxti Sharqiy Quddus bo'lgan Falastin mustaqil davlatni tuzishdir. Keyingi hafta Riyod shahrida o'tadigan Arab musulmon davlatlari sammitida bu muammoga aniq siyosiy yechim topilishiga umid qilamiz. Xavfsizlik haqida to'xtalganda Afg'oniston masalasi tashkilotimiz doirasida doimo diqqatimiz markazida bo'lishi lozim. Bu borada vazirlar va ekspertlar darajasidagi muntazam muloqot mexanizmini yo'lga qo'yish muhimdir. Afg'onistondagi o'tkir muammolarni hal etishda amaldagi hukumatga yordam ko'rsatish va bu davlatni mintaqaviy iqtisodiy jarayonlarga keng jalb etish, ijtimoiy va infratuzilma loyihalarini ro'yobga chiqarish masalalari albatta ko'rib chiqilishi lozim deb hisoblaymiz. Hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, bugun tashkilotimizning tarixiy hujjati Turkiy dunyo xartiyasini qabul qilishini qardosh davlatlar va xalqlarimiz o'rtasida kuchayib borayotgan ko'p qirrali hamkorlikning yorqin ifodasidir. Aminmanki, biz bu asosda turkiy dunyoni yanada jipslashtirish, uning mavqeini oshirish, o'zaro manfaatli va do'stona aloqalarimizni chuqurlashtirish, hamkorligimizni yangi bosqichga ko'tarishga erishamiz. Sammitimiz kun tartibidan kelib chiqib, bir qator ustuvor yo'nalishlarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Birinchidan, davlatlarimiz o'rtasidagi ikki va ko'p tomonlama hamkorlikning bugungi yuqori darajasidan kelib chiqib, tashkilotimizning asosiy shartnoma huquqiy bazasini kengaytirish va mustahkamlash tarafdorimiz. Biz turkiy davlatlarning strategik sheriklik, abadiy do'stlik va qardoshligi to'g'risidagi shartnomani qabul qilishni taklif etamiz. O'ylaymanki, ushbu keng qamrovli hujjatning ishlab chiqilishi tuzilmamiz faoliyatini yanada baland siyosiy pog'onaga ko'taradi. Ikkinchidan, tashkilotimiz doirasida yangi iqtisodiy imkoniyatlar makonini yaratish niyatidamiz. Tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, bugungi kunda davlatlarimiz tashqi tovar aylanmasida o'zaro savdomiz ulushi ancha past darajada qolmoqda. Importimizning salmoqli qismi 3-chi davlatlar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Bu borada vaziyatni keskin o'zgartirish
vaqti keldi deb hisoblaymiz. Eng avvalo tarif va notarif to'siqlarini bartaraf etish, savdo boshqona tartib qoidalarini yengillashtirish, elektron tijorat platformalarini rivojlantirish bo'yicha aniq bitim va kelishuvlar ishlab chiqishimiz lozim. Savdo sohasidagi salohiyatimizni kengaytirishga qaratilgan chuqur tadqiqotlar olib borish uchun yaqin istiqbolda Toshkentda yetakchi milliy tahlil markazlarimizning anjumanini o'tkazish ayni muddao bo'lar edi. Kelgusi yil uchun iqtisodiy forum, savdo va sanoat ko'rgazmalari, mintaqa va viloyatlarimizning o'zaro tashriflarini davlat xaridlarida ishtirok etish, kooperatsiya va lokalizatsiya qo'shma dasturini qabul qilishimiz kerak. Bu ustuvor vazifalarni mamlakatlarimizning bosh vazir o'rinbosarlari zimmasiga yuklasak, albatta natija tezroq ko'rinar edi. Uchinchidan, bugungi og'ir global iqtisodiy sharoitda eng dolzarb muammo bu investitsiya jarayonlarining uzluksizligini ta'minlashdir. Jahon moliya bozorida kapitalga bo'lgan talab va uning narxi tobora oshib bormoqda. Rivojlanayotgan davlatlar uchun uzoq muddatli va yashil kreditlar ajratish shartlari qiyinlashmoqda. Biz tashkilotimiz doirasida moliyaviy instrumentlarni joriy etishga jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak. Turkiy investitsiya jamg'armasi ishini faollashtirish tashabbusimiz bo'lgan Turkiy rivojlanish bankini tashkil etish masalalarini ko'rib chiqishni zarur deb hisoblaymiz. Mintaqaviy ahamiyatga ega loyihalarga xalqaro moliya institutlari va chet el investitsiya kompaniyalarini keng jalb etish ham dolzarb deb hisoblaymiz. Bu borada Turkiy investitsiya forumini tashkil etishni taklif etamiz va uning ilk tadbirini O'zbekistonda o'tkazishga tayyormiz. 4-chidan, yana bir ustuvor masala bu transport koridorlaridan samarali foydalanish. O'rta koridor bo'ylab tranzit tariflarini maqbullashtirish, chegaralardan o'tish jarayonlarini soddalashtirish, zamonaviy logistika tizimlari va qo'shma operatorlarini yaratish umumiy manfaatlarimizga to'la javob beradi. Tashkilotimiz doirasidagi tashuvlarda elektron hujjatlar aylanmasiga o'tish va ularni o'zaro tan olish bo'yicha ko'p tomonlama bitimni imzolashga chaqiramiz. Bunday aktual masalalarni biznes vakillari ishtirokida atroflicha muhokama qilish maqsadida Turkiy davlatlar logistika markazlari va yuk tashuvchilari alyansi bilan hamkorlikda xalqaro logistika konferensiyasini o'tkazishni taklif etamiz. 5-chidan, kelajak iqtisodiyotini keng joriy etishga qaratilgan raqamli Turkiy dunyo konsepsiyasini ishlab chiqish tashabbusini ilgari suramiz. Mazkur konsepsiya mamlakatlarimizda to'plangan ilg'or tajriba va IT sohasidagi yutuqlarini o'zaro almashish, innovatsiya, infratuzilma va ilm-fan bo'yicha raqamli tizimlarini yirik data markazlarini yaratishga xizmat qiladi. 6-chidan, kelgusi hafta Bakuda COP29 global sammiti o'z ishini boshlashi bilan Ozarbayjon prezidenti hurmati Ilhom Geydarovich Aliyevni yana bir bor samimiy tabriklab, katta omadlar tilaymiz. Iqlim o'zgarishi bilan bog'liq o'tkir ekologik muammolarga yechimlar topish maqsadida vazirlar darajasidagi Turkiy ekologik kengashini tezroq tuzish va uning birinchi uchrashuvini kelgusi yil O'zbekistonda o'tkazishga tayyorligimizni bildiramiz. Hurmatli delegatsiyalar rahbarlari, qardosh xalqlarimizni bir-biriga yanada yaqinlashtirish, yoshlarimizni ajdodlarimizga munosib ruhda tarbiyalash maqsadida Turkiy ellar folklorining ko'p jildli majmuasini a'zo mamlakatlar tillarida nashr etsak juda yaxshi ish bo'lar edi. Bu borada Turkiy mamlakatlar tarixi kabi fundamental tadqiqotlarni birgalikda yaratish dolzarb vazifalarimizdan biri deb hisoblaymiz. Shu bilan birga Turkiy tillardan bevosita tarjima qilishni rag'batlantirish, maktablarimizda Turkiy xalqlar va ularning tarixi, etnografiyasi, madaniyati va san'ati haqida fakultativ darslarni yo'lga qo'yish lozim deb o'ylayman. Shu o'rinda O'zbekistonning Turkiy madaniyat va meros jamg'armasiga to'laqonli a'zo bo'lishga tayyorligini bildiraman. Qadrli do'stlar, bugun Turkiy dunyo oliy ordeni bilan mukofotlanayotgan Vengriya bosh vaziri janoblarini qizg'in tabriklayman. So'zimning yakunida bir fikrni alohida ta'kidlamoqchiman. Tashkilotimiz doirasidagi amaliy hamkorligimiz shiddat bilan o'zgarayotgan dunyoda o'z pozitsiyalarimizni mustahkamlash, turli tahdid va yangi xavf-xatarlarning oldini olish aloqalarimizni yanada chuqurlashtirish uchun keng imkoniyatlar yaratmoqda.
Aminman ki bugünkü samitimiz neticeleri Türkiye sivilizasyonu yükseltiriş borasida ulkan rejalarimizga munosib hissa qo'shadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hurmatlı Şafkat Miramonovich, Türk Memleketler Uyumunun gün tertibin jigerdi ilgerletken jana uyumdun alqağında arğanday tarmaqlarda xizmattaştıqtın turuqtu önü üçün qamsız qıla turgan sunuşlaryñız jana demilgeleriniz üçün teren razıçılık bildiremin. Summit kun tartibidan kelib chiqib, O'zbekiston yetakchisi bildirgan aniq tashabbuslar: savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, transport, logistika, yashil iqtisodiyot, infratuzilmani rivojlantirish, raqamli Turkiy dunyo konsepsiyasini yaratish. Bular kelajak iqtisodiyotini keng joriy etish, shuningdek ilg'or tajriba va yutuqlarni tatbiq etish orqali taraqqiyot sari yetaklaydi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida nafaqat ana shunday iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlarini, balki ijtimoiy dolzarb tashabbuslarni ham ilgari surdi. Xususan xalqlarimizning ma'naviy yuksalishi bilan bog'liq tashabbus. Tashkilotga a'zo mamlakatlar tillarida Turkiy xalqlar og'zaki ijodining ko'p jildlik to'plamini nashr etish, maktablarda Turkiy xalqlar tarixi, etnografiyasi, madaniyati va san'ati bo'yicha fakultativ darslarni yo'lga qo'yish. Albatta, bu qardosh xalqlarimizni yanada jipsligi, yaqinligini oshirishga xizmat qiladi. Zero masala butun Turkiy xalqlar manfaati bilan bog'liq. Chunki xalq og'zaki ijodi, xalqning tarixiy xotirasi kelajak orzusidir. Summitda so'zga chiqqan delegatsiyalar rahbarlari Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida ko'p qirrali o'zaro manfaatli sheriklikni yanada kengaytirish bo'yicha o'z qarashlarini bildirdilar. Tashkilotga a'zo davlatlar yetakchilari davlatimiz rahbarining mazkur summit chog'ida mamlakatlarimiz va xalqlarimiz farovon kelajagini birgalikda ta'minlashga qaratilgan tashabbuslarni yuksak baholadilar va qo'llab-quvvatladilar. Summit yakunida Bishkek deklaratsiyasi mamlakatimiz tashabbusi bilan ishlab chiqilgan Turkiy dunyo xartiyasi shuningdek hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari bo'yicha qator kelishuvlar qabul qilindi. Summit doirasida Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanga Turkiy dunyoning oliy ordeni topshirildi. Tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va barcha delegatsiya rahbarlari ishtirok etdi. Hamkorlik munosabatlarini yanada rivojlantirish borasida fikrlar bildirildi. Bishkek shahrida o'tgan Turkiy davlatlar tashkiloti sammiti doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'ziga ajratilgan qarorgohda Vengriya bosh vaziri Viktor Orban bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston-Vengriya strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. O'zaro hamkorlikning amaliy natijalari alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. Tovar ayirboshlash ko'rsatkichlari va sanoat kooperatsiyasi ko'lami ortib bormoqda. Toshkent viloyatida industrial park tashkil etish ishlari olib borilyapti. Oktyabr oyida Qo'qon shahrida birinchi hududlar forumi o'tkazildi. Bu oyda Budapest shahrida muhim qo'shma madaniy tadbirlar bo'lib o'tadi. Davlat rahbarlari ikki tomonlama tadbirlar rejasini ko'rib chiqdilar. Yetakchi kompaniyalarning savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik bo'yicha yangi loyihalar portfelini shakllantirish muhimligi alohida ta'kidlandi. Mintaqaviy kun tartibidagi dolzarb masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Shu bilan davlatimiz rahbarining Bishkekka amaliy tashrifi yakunlandi. Manas xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni Qirg'iziston vazirlar mahkamasi raisi Oqilbek Japarov va boshqa rasmiylar kuzatib qo'ydi. Davlatimiz rahbari Toshkentga qaytib keldi.